Assalomu alaykum aziz muxlis. Afg'oniston bo'yicha Moskva formati qachon, qayerda o'tkazilishi aytildi. Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'yicha Moskva formatidagi yangi yig'ilish sentyabr oxirida Qozonda bo'lib o'tadi. Rossiya Federatsiyasi prezidentining Afg'oniston bo'yicha maxsus vakili Tashqi ishlar vazirligining Osiyo bo'yicha 2-departamenti direktori Zamir Kabulov ma'lum qildi. Sentyabr oyi oxirida Qozonda dedi. Diplomat tegishli savolga javob berar ekan. Shuningdek, Kabulov Taliban harakati Rossiya Federatsiyasi taqiqlangan Taliban harakati vakillari taklif kichik qurtlardan bir oy davomida bezarar quturmoqchi bo'lganlarga mana bunaqa Bindex tabletka, sirop, tikvini kapsulalar bir oy davomida ichasizlar, pidjani 120 xildan oshiq turini xaltachasigacha qo'shib tushirib tashlaydi, garantiyasi bor. Ki Sankt-Peterburgda Sydney Plushet Sadoy 32. Nalichida bor, dastavkamiz mutlaq bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro avtozavod 32 3-chi vihotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Ni qabul qilganini ham aytdi. Unga ko'ra yig'ilishda Moskva formatining barcha a'zolari ishtirok etadi. Afg'oniston bo'yicha Moskva formatiga Rossiya, Hindiston, Eron, Qozog'iston, Qirg'iziston, Xitoy, Pokiston, Tojikiston, Turkmaniston va O'zbekiston kiradi. Afg'oniston bo'yicha Moskva formatining avvalgi uchrashuvi o'tgan yilning noyabr oyida bo'lib o'tgan.